Bashir! Bashir! Ey Bashir! Bashir! Ey Bashir! Kuchuk, qo'yib yuborsangiz chaqirib chiqaman. It, ko'ngil uchun ham qochsang bo'lardi. Agar eshitsin deb 12 marta ko'rdim. Kuchuk, Bakir qayerdaligini aytsam qo'yib yuborasizmi? It, ssenariy bo'yicha sen qochishing kerak edi, og'ayni. Voy bila Bakir. Aka qo'rquv bilan qonuniy ajrashgan ekanlar.